Assalomu alaykum, sizlar bilan 24 soat xabarlari o'z ishini boshladi. Murodjon Ahmadaliyevning navbatdagi raqibi aniq bo'ldi. Professional boksning 2-chi yarim yengil 55-34 kg vazn toifasida ringga chiqayotgan Murodjon Ahmadaliyev 13 sentyabr payshanba kuni o'zining navbatdagi jangini o'tkazadi. Go'sportning ma'lum qilishicha, boks oqshomida Ahmadaliyevga kolumbiyalik bokschi Vilin Soto 22 g'alaba, 6 mag'lubiyat, 12 nokaut raqiblik qiladi. 10 raundga mo'ljallangan jang Nyu-Yorkdagi Mastion Suqere Garneda arenasida bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, 13 sentyabr kuni Murodjon Ahmadaliyev aslida WBA va IFB chempionlik kamari uchun Daniel Romaga 27 g'alaba, 2 mag'lubiyat, 1 durang, 10 nokautga qarshi ringga chiqishi lozim edi. Ammo Roma jangi 10 kun qolganda o'ng yelkasidan jarohat olgani sababli jang qilishdan bosh tortgan. Biz esa sportchimizga omad tilagan holda bugungi videorolikimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish tugmasini bosing va ko'plab insonlar ko'rish uchun bu bokschimizni duo qilishlar uchun like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlang. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr-omon bo'ling, qadrli qadrdonlarim.